Hozirda ko'proq ish o'rni yaratadigan, investitsiya va eksportni ko'paytiradigan sohalarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor yuqori. Turizmda bunday salohiyat katta. Ushbu tarmoqqa yo'naltiriladigan har bir dollar kelgusida 3-4 baravar daromad keltiradi. Har bir yangi ish o'rni boshqa tarmoqlarda yana 2 ta ish joyi hosil qiladi. Kuni kecha prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishi ham hududlarda turizm infratuzilmasini yaxshilash va xorijiy turistlar oqimini ko'paytirish chora-tadbirlari muhokamasiga bag'ishlandi. Unda yurtimizga bu yil 11 million xorijiy sayyohni jalb etish hamda turizm eksportini 2,5 milliard dollarga yetkazish borasidagi ustuvor vazifalar belgilab olindi. Albatta, turizmning rivojlanishi bevosita hududlar rivojiga, odamlar turmush farovonligi va ish o'rinlarining ko'payishiga katta omil bo'lib xizmat qiladi. Menimcha O'zbekiston tarixidagi birinchi marta bunaqa keng ko'lamdagi turizm haqidagi yig'ilish bo'ldi. Yillar davomida bizlarni qiynab kelgan savollarni muhokama qildik va bularning javobini oldik. Jumladan termal mehmonxonalar, sanatoriyalar, turizm moliyalashtirish, kreditlashtirish, temir yo'llari, havo yo'llari va festivallar haqidagi umumiy ma'lumotlarni birlashtirish, turizmni dunyo ko'lamidagi reklamalar haqida gaplar bo'ldi. O'ylaymanki, yaqin kunlarda biz buni ijrolarini ko'rishga boshlaymiz. Davlat rahbarimiz 11 million turist olib kelish haqida gapirdilar. 5 yil, 6 yildan keyin 20 millionni reja qilamiz. Bu imkoniyati bor raqamlar. Infratuzilmamizni shunga moslasak bo'ldi. Men davlatimiz rahbariga uzoq muddatda turizm korxonalarini, tur mahsulotlarini shakllantirishdagi aylanma mablag'larga kredit so'radim. Chunki masalan 20 ming, 30 ming, 50 ming turist haqida ketganda buni tashkil qilish uchun 5 million, 10 million pul kerak bo'ladi. Shu masalada kredit so'radim. Juda ham ijobiy qabul qildilar. Ikkinchi masala Namangan viloyati Chortoq tumanini sanatoriy va termal suvlar bo'yicha klasterga aylantirish bo'yicha taklif berdim. Juda ham yaxshi qo'llab-quvvatladi. Chet el sayyohlarini O'zbekistonga olib kelish sonini oshirish uchun juda ham ko'p imtiyozlar va imkoniyatlar yaratildi. Bilasizmi, oldin juda qiyinchilik deb o'ylardik, hamda qanaqadir tashabbusni oldinga chiqarishga odam o'ylanib qolardi, lekin prezidentimiz shunaqa ochiq kutib olganlariga va har bir tashabbusimizni iliq kutib olganlaridan juda ham xursandman. Va bizga bu qanaqadir turtki bo'ladi. Biz undan ham yaxshi ishlab, undan ham ko'proq turistlar olib kelishga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Yig'ilishda davlatimiz rahbari boshqa viloyatlarda, ya'ni Surxondaryo, Qashqadaryoda yangi joylarni ochilish haqida gapirib o'tdilar. Oldin faqat Buxoro, Xiva, Samarqand, Toshkentdan boshqa joylarga o'ylanib qolardik qatga olib borishligini. O'shanga shundan ham juda ham xursandmiz. Yangi joylar ochilayotganlar. Ushbu video selektorda Qashqadaryo viloyatida ham yirik turizm klaster tashkil qilish belgilandi. Hurmatli prezident tashabbuslari bilan Meraki hududida bugungi kunda turistik markaz qurilishi boshlab yuborilgan. Germaniya tashkilotining master rejasiga asosan yerlar lotga bo'linganda va bugungi kunda tadbirkorlarga sotuvga chiqarilgan. Shu bilan birgalikda G'ilon va Sarchashma qishlog'ining orasida demak, tog'changi kompleks haqida ham masala ko'tarildi. Master reja asosida bir nechta dor yo'llar quriladi, 4 yulduzli, 5 yulduzli mehmonxonalar quriladi. Tog'changi trassalar qo'yiladi. Albatta, bu komplekslarga yetib borish uchun infratuzilma kerak bo'ladi. Shuning uchun kecha hurmatli prezidentimiz o'sha infratuzilmani rivojlantirishga, ya'ni zamonaviy yo'llar qurishga, elektr energiyani ta'minlashga va umuman hamma kommunikatsiyani qilib berishga 30 million dollarlik mablag' ajratdi. Davlatimiz rahbari tomonidan juda katta imkoniyatlar va turizmni rivojlantirishga bo'lgan istiqbolli kelajaklar haqidagi takliflarini eshitdik. Bularni eshitib biz juda ham xursand bo'ldik. Chunki bu bizni hozirgi mana shu oxirgi 7 yil ichida bizga yaratib bergan yengilliklaridan yana qo'shimcha bo'ldi. Bu yerda har bittamizni taklifimizni alohida eshitib, shunga vaqt ajratdi. Yangi mehmonxonalar, davolanish va dam olish maskanlarini yaratish bo'yicha ularga subsidiya ajratish, ularni moliyalashtirish, ularni qurilishiga, hattoki mehmonxonalar qurilishiga ham moliyalashtirishlar bo'yicha imtiyozlar berishdi. Bundan biz juda ham xursandmiz. Masalan, bizni bergan takliflarimiz transport sohasida edi. Transport sohasini ham albatta katta ko'tarinkilik bilan qabul qildi
va albatta bularga yengillik berishini va'da berdi. 1-marta davlatimiz rahbari turizm soha vakillari bilan uchrashuv o'tkazdilar va shu uchrashuvda ko'plab takliflar bo'ldi. Men ikkita taklifni oldiga surganman. 1-taklif mehmonxona ishchilarini, o'rta bo'g'in menejerlarini chet el davlatlarga stajirovkaga jo'natsak maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Yangi O'zbekistonda milliy mehmonxona brendini yaratish taklifini oldiga surdik. Bizda azaldan mashhur bo'lgan o'zbekona mehmondo'stligimiz hamda xalqaro talablariga javob bera oladigan xizmatlarni uyg'unligini agar biz mujassam qilsak, bu eng yuqori sifatni ko'rsatadigan bir milliy brendimizni yaratgan bo'lardik. Hurmatli prezidentimizni turizm sohasidagi barcha ularga taalluqli bo'lgan strukturalar bilan bo'lgan uchrashuvidagi nutqlari va qo'ygan vazifalari haqiqatdan o'ta dolzarb. Bugun biz bilamizki, turizmni o'zi bevosita 40 dan ortiq soha va tarmoqlar bilan bog'langan. Shuning uchun ham biz turizmni iqtisodiyotning drayveri deb ataymiz. Sababi yurtboshimiz aytganlaridek, masalan, biz bitta ishchi o'rinni turizm sohasida yaratadigan bo'lsak, eng kamida 2 ta 4 boshqa o'zga yondosh, demak, soha tarmoqlarda bemalol yangi ishchi joylarini ochishimiz mumkin. Yoki mana bu qishloqlarda agroturizmni rivojlantirish bo'yicha qilinayotgan ishlarimiz hamnafas bo'ladi. Ziyorat turizmi bo'yicha biz hozir reytingda eng tez rivojlanayotgan respublikalarning 10-taligiga kirdik biz. Bu ham katta g'alaba. Bo'lib o'tgan selektor yig'ilishida asosiy maqsad yoki asosiy mazmun shundan iborat bo'ldiki, bu yangi ishchi joylarni tashkil etish klaster usuli hamda turistik rekreatsion zonalar tufayli biz mahalliy aholini ham bevosita va bilvosita, demak, jalb qilib, ularni ish bilan, yangi ishchi o'rinlari bilan ta'minlash masalasi muhim masalalardan biri bo'ldi. Bunga biz hamma imkoniyatlarimiz bor. Hatto xonadonlarda, o'sha uzoq-uzoq qishloqlarda ham bugungi kunda turizmni byudjetga mablag' tushiradigan turlarini rivojlantirishimizga katta imkoniyatlar mavjud bugungi kunda.